Kommenti zo'r kelibdi, o'rtoq. Скидка ni zo'r qilasizlar. Shuncha скидка qildinglar, lekin yozga hali ko'rmadim sizlarda bo'ladigan скидка ni. Hech kimda yo'g'idan bitta bo'lsin debsizlar. Ha, bo'lsa bo'lsin, sizga bo'lsin. Bitta mana buni ko'rsatib yuboring. Eng трендовый, eng брендовый, любой narsa bilan, любой kiyim bilan tushib ketadigan oyoq kiyimlarimizni скидка qilib bera olaman desam, ishonasizlarmi, o'rtoqlar? Aynan shu oyoq kiyimlarimizni любой narsa bilan tushib ketadi. O'zim ham bittasini kiyib olganman, oyog'imga tushib ketadigandan скидка qilib 199 ming qilmaymanda, 99 mingga tushirib beraman. Сразу narxini ko'rib olsanglar bo'ladi. Ikki xil modelda olib kirib qo'yganman. Man modelni ham bitta ko'rsatib o'ting. Xohlasanglar, доставка ham qilib beramiz 12 ta viloyatga va bu скидка miz Andijon filialimizda ham bor, o'rtoqlar. Endi ranglarni sizlar bilan birgalikda ko'raveramiz. Qora лакированный, oq ko'rib olsanglar bo'ladi. Бордовый siga necha, qizlar? Bu yoqda mana kumush rangi shunaqa asal turadi, oyoqda ham бежевый si, tilla rangidan ham bor. Sizlar xohlagan hamma rangdan olib kirib, Xitoydan прямой olib kirib, mana shunaqa qilib скидка qilib chiqazib qo'yyapman, qizijolar. 99 ming so'm, hech kim hali qilmagan, birinchi bizada bo'lyapti. Aynan shu kommentariy uchun ko'p komment yozib jahlim chiqarib qo'yasizlar, o'rtoqlar. Ha, bitta layk bosib, kommentda ham yana yozib qo'yinglar, keyingisi qanaqa скидка bo'lsin. Mana shu ranglar mana bu yoqda ham mavjud, qizlar. O'zingizga yoqqanini tanlab, mazza qilib kiyib yuborsanglar bo'ladi. Shim bilan ham, ko'ylak bilan ham, hamma narsa bilan oyog'iga tushib ketadigan shunaqa модный каблук li тапочка larimiz 99 ming so'mga sizlar uchun chiqarib yubordim va Andijon filialimizda mavjud. 12 ta viloyatga keladigan bo'lsak, доставка xizmatlarimiz ham ishlaydi. Shoshilinglar.